Yaqin Sharqdagi inqiroz, Ukraina va Rossiya urushi, Çin ta'sirining kuchayishi, Donald Trump va Kamala Harris Amerikaning jahon sahnasidagi roli haqida turlicha fikr bildirishgan. Shunday ekan, saylovdan keyin Amerika tashqi siyosati qanday bo'lishi mumkin? Hamosning 7-oktyabrdagi hujumlaridan beri Jumhur rais o'rinbosari Kamala Harris asosan Biden ma'muriyatining bir boradagi siyosatini qo'llab keladi. Ya'ni Isroil o'zini himoya qilish huquqiga ega deb. Shu bilan birga mintaqadagi hamkorlar bilan otashkesimga erishish yo'llarini muhokama qilib kelmoqda. Kamala Harris Isroilni to'liq qo'llab-quvvatlash bilan birga G'azadagi tinch aholining himoya qilish zarurati haqida Jumhur rais Bidenga qaraganda balandroq ovozda gapirmoqda. Isroil bosh vaziri Benjamin Netanyahu July oyida Washingtonga tashrifi chog'ida Harris xonim uning Kongress o'ngidagi nutqida qatnashmadi. Keyinchalik yuzma-yuz uchrashuvda u Netanyahuga qat'iy ohangda G'azadagi urush tugashi shartligini urg'uladi. Biz azob-uqubatlarga befarq bo'la olmaymiz va men jim turmayman. G'azada urush boshlanganidan so'ng Amerika Jumhur raisi Bidenning Isroilga nisbatan siyosatga qarshi ommaviy norozilik namoyishlari bo'lib o'tdi. Kamala Harris ba'zi namoyishchilar talab qilganidek Isroilga harbiy yordamni to'xtatish chaqiriqlarini ma'qullamadi, ammo uning ohangi saylovchilarning qalbiga yaqinroq edi. Biroq u jumhur rais etib saylansa, bu gaplar ne qadar amaldagi siyosatga aylanishi savol ostida. Donald Trump Isroilni qo'llab-quvvatlash masalasini o'z kampaniyasining asosiy nuqtasiga aylantirdi. Uning tarafdorlari Amerika elchixonasining Tel-Avivdan Baytul Muqaddasga ko'chirilishi haqidagi qarori hamda Isroil va bir qator arab davlatlari orasidagi munosabatlarni yaxshilashga qaratilgan bitim kelishuvini urg'ulashadi. Trump tinchlikni qayta o'rnatishni aytadi, ammo bunga qanday erishishni ochiqlamagan. Trumpning yana bir bor saylanishi oldingi siyosatlarini davom ettirishini anglatishi mumkin. Oq uyga qaytsam men Isroilning terrorga qarshi urushida g'alaba qozonish huquqini dastaklayman. Ular urushda g'alaba qozonish huquqiga ega bo'lishi kerak. Tramp davrida Isroilda elchi vazifasini bajargan David Friedman ikki davlat yechimi ish bermasligini aytib, Isroilning g'arbiy sohil ustidan nazorat o'rnatishini qo'llash Amerikaning diniy burchi deya da'vo qilgan. Rossiya Ukrainaga bostirib kirganidan buyon o'tgan qariyb 3 yil davomida Amerika Kiyevga 90 milliard dollardan ortiq yordam bergan. Donald Trump bu urushni bir kecha kunduzda hal qila olishini da'vo qilmoqda, ammo qanday qilib bunga erishishi haqida hech qanday ma'lumot bermagan. Uning jumhur rais o'rinbosarligiga nomzodi J.D. Vance'ning ta'kidlashicha, Amerika urushga juda ko'p pul sarflamoqda. Unga ko'ra, Ukraina asosiy e'tiborini Rossiya bilan tinchlik muzokaralariga qaratishi kerak hamda barcha bosib olingan hududni qaytarib olishning iloji bo'lmasligini qabul qilishi kerak. Trump shuningdek NATOni tanqid qilib, defo sohasida yetarli mablag' sarflamagan ittifoqchilarni Amerika himoya qilmasligi mumkinligini aytdi. Kamala Harris esa Biden siyosatiga sodiq bo'lishini aytgan. U NATOni dunyodagi eng buyuk harbiy ittifoq deb ataydi va Ukrainaga harbiy, iqtisodiy va siyosiy yordamni qo'llab-quvvatlash bilan birga Rossiyaga nisbatan jazo choralari orqali bosimni davom ettirish kerakligining tarafdori. Yaqinda u Trampning jumhur rais Zelenskiy Kremlin bilan muzokara olib borishi kerakligi haqidagi taklifini tanqid qildi. Bu tinchlik o'rnatish rejasi emas, aksincha bu taslim bo'lish rejasidir. Chinga nisbatan siyosiy hatto esa jumhuriyatchilar va demokratlar o'rtasida ba'zi o'xshashliklar mavjud. Ikkala hizb ham Chinni muhim strategik raqib bo'lib, Amerika manfaatlariga tahdid sifatida ko'rib, Pekinning jahon bo'ylab kengayotgan ta'siridan xavotirda. Ammo Donald Trump qat'iyroq yondashuvni qo'llashi ehtimoli kuchliroq. Jumhur raislik davrida u Chin bilan savdo urushini boshlagandi va qayta saylansa, qo'shimcha iqtisodiy jazo choralarini qo'llashga va'da bergan. Agar Chin yoki boshqa bir davlat o'zini yomon tutayotgan bo'lsa, biz o'ta qattiq cheklovlar qo'llaymiz. Biden ma'muriyati Chinga nisbatan cheklovlarni ko'paytirishda davom etgan bo'lsa-da, Kamala Harris senator bo'lgan davrida Trumpning Pekinga nisbatan harakatlarini tanqid qilib, savdo urushi siyosatiga shubha bilan qarashini aytgandi.
Xonim Harris Osiyo davlatlariga bir necha bor tashrif buyurib, Chinning janubiy Chin dengizidagi harakatlarini qoralab, Tayvanning o'zini himoya qilish haqqini qo'llab-quvvatlagan. Tramp o'z navbatida Tayvan Amerika himoyasi uchun pul to'lashi kerakligini aytgan va Orolni bosqinchilikdan himoya qiladimi degan savoldan o'zini olib qochgan. Muhojirot, iqlim o'zgarishi va Afrika davlatlari taraqqiyoti kabi jahon miqyosidagi yirik masalalarda Donald Trump va Kamala Harris qarama-qarshi nuqtai nazarga ega. Bu saylov katta ahamiyatga ega bo'lib, butun jahon uni diqqat bilan kuzatmoqda.